Assalomu alaykum aziz kanalimiz obunachilari. Limon Plus kanaliga xush kelibsizlar. Kanalimizda yana biz bilan birga ekanligingizdan va videolarimizni qiziqish va ishtiyoq bilan tomosha qilib borayotganingizdan bahoyatda xursandmiz. Agar kanalimizga ilk bora kelib turgan bo'lsangiz, albatta obuna bo'linglar. Qo'ng'iroqcha va like tugmasini ham bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Shunda keyingi videolarimizni ham tomosha qilib borishingiz mumkin. Bugungi videomizda biz sizlarga to'la ayollarimiz, opa-singillarimiz uchun kuz-qish mavsumida kiyishga mos bo'lgan kundalik kiyishga va to'y tantanalarda kiyishga bir-biridan chiroyli zamonaviy liboslarni taqdim etyapmiz. Ushbu taqdim etilayotgan liboslar sotuvda bor. Ushbu liboslarning razmerlari va narxlari bilan tanishish uchun opisaniyada Telegram ssilkamni qoldirganman. Har bir videoni kommentariyasining boshida ham Telegram ssilkamni joylab boryapman. Ushbu ssilka orqali kirib, liboslarning razmerlari va narxlari bilan tanishishingiz va o'zingizga yoqqan, o'zingiz tanlagan libosga buyurtma berishingiz mumkin. Ekranda Instagram sahifamni ham nomini yozib qoldirib boryapman. Ushbu sahifamizga ham obuna bo'lib qo'llab-quvvatlasangiz juda xursand bo'lardik, sababi bir-biridan chiroyli liboslar va kiyim-kechaklarni nafaqat Telegram kanalimizga, YouTube kanalimizga, balki Instagram kanalimizga ham joylab boramiz. Bemalol Instagram orqali ham tomosha qilishingiz va buyurtma berishingiz mumkin. Qiziqtirgan savollaringiz, taklif-murojaatlaringiz bo'lsa, ekrandagi telefon raqamimiz orqali bog'lanib murojaat qilishingiz mumkin. Savol va taklif-murojaatlaringizni kommentariyaga ham yozib qoldirib boringlar. Keyingi videolarimizda qanday liboslarni taqdim etishimizni xohlaysiz? Mana shu haqda ham kommentariyaga yozib qoldirsangiz, navbatdagi videolarimizda iloji boricha siz xohlagan, siz so'ragan liboslarni taqdim etib borishga harakat qilamiz. Yana undan tashqari biz bilan hamkorlik qilishni istagan obunachilarimiz, o'z biznesingiz, do'kon yoki magazinningizni reklama qilish istagida bo'lsangiz, biz bilan bog'lanib murojaat qilishingiz mumkin. Keyingi videolarimizda ham sizlarni intizorlik bilan kutib qolamiz. Chunki keyingi videolarimizda yanada chiroyli liboslar va kiyim-kechaklarni taqdim etib boramiz. Kanalimizdan uzoqlashmang, biz bilan birga qoling. Marhamat, videoni tomosha qilishingiz mumkin.